Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana shunaqa podyezdlar аккуратный bo'lgan дом imizdan, 7-qavatdan, liftlik дом dan, liftlar ishlab turibdi mana. Bir xonalik 48 metr kvadrat kadastrda bo'lgan kvartiramiz sotuvga chiqyapti. Koridor qismi to'liq штукатурка, электромонтаж, gaz, suv hammasi o'tkazilgan. Bu tomonda oshxona qismi, oshxonamiz ham kattagina, uzunligi 480, eniga 3,5. Счётчик lar o'rnatilgan, xonalarning hammasi полноценный tushgan. Bu tomonda asosiy xonasi и санузел qismi. Санузел qismi ham kattagina. Asosiy katta xonamiz ko'rinishi 420 ga 5,5 katta xonamiz. Kvartiramiz полноценный, qadrli obunachilar, 48 kvadrat, 7-qavat, коробка holatida ввод bo'lgan, tezda notarius bo'ladi. Narxi 20 500. Yana ozroq summada kelishtirib, arzon qilib beriladi bu kvartiramiz. Manzil 7-mikrorayon, Buxoro shahar. E'tiboringiz uchun rahmat.